Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Личка larimga bo'g'im og'riqlariga qanaqa kremlaringizni tavsiya qilasiz deb so'rashyapti. Albatta, bo'g'im og'riqlariga, ya'ni revmatizm, varikoz, tish og'riqlariga ham, bosh og'riqlariga ham, undan tashqari bemalol gripp bo'lganingizda ham, tomog'ingiz og'riganda ham, kuchli shamollaganingizda ham, farzandlaringizga, ya'ni o'zingiz uchun bemalol mana shu массажный kremimizni ishlatsangiz bo'ladi. 100 milli, 224 kod, 199 600 so'm turadi, qizajonlar. Mana, tabiiyligini mana shu joyidan ham bilib olsangiz bo'ladi. Agarda bundan sizda uyingizda bo'ladigan bo'lsa, uncha munchaga aptekaga boravermaysiz, chunki mana bemalol shu массажный kremdan foydalansangiz bo'ladi, qizlarjonlar. Hammalaringizga Ersa korporatsiyasini aynan shu массажный kremidan olib, sog'ligingiz uchun foydalanishlaringizni hammalaringizga tavsiya qilaman, qizlarjonlar. Zo'r natija ko'rasiz, effekti вообще bomba, qizlarjonlar.